Свет o'chib qolsa, qanaqa fikr, qanaqa hissiyot o'tadi sizdan? Pulni to'lash kerak degan hissiyot o'tadi. Hayot to'xtab qolgandek bo'ladi. Hozir agar свет o'chsa, sham, bilasizmi, narxi qanaqa bo'lib ketadi? Sham topolmaysiz hozir. Masalan, tinchlik bo'ladida свет o'chsa qishloqda. Fonar chaqib o'tiramiz. Nima yoqib? Fonar. Fonar. Yo'q, telefonda o'tiraman. Telefon zaryad tugab qolsa, свет yo'qligida. Uxlayman. Xo'p, kelmasachi свет? По-любому keladi. Siz odamidan so'radingiz. Bizlar qishloqdan kelamiz. Qishloq свет yonsa nima qilasizlar deb so'rang. Siz bizlarga свет yonsa nima qilasizlar deb gapiring. Ha, unda boshqa narsada. Bayram qilamiz, tarvuz so'yamiz, bozorlik qilgan bo'lsak, свет o'chguncha yeb ichib beramizda.